вот представители органов меня хотят увезти. На каком основании, я не знаю. Toshkent viloyati yuqumli kasalliklar shifoxonasi bosh shifokori, viloyatning bosh infeksionist mutaxassisi Guljahon Yo'ldoshova hibsga olingani xabar qilinmoqda. Bunga qadar Guljahon Yo'ldoshova pandemiya sharoitida kasalxonaga kerakli tibbiy uskunalar ajratilmayotgani va o'z rahbarligi ostida hayotini xavfga qo'yib, koronavirus bemorlarini davolagan tibbiyot xodimlariga va'da qilingan mukofot pullari berilmaganini ochiq aytishi ortidan e'tiborga tushgan edi. U avgust oyida Kunuz nashriga bergan intervyusida Toshkent viloyatining bosh yuqumli kasalliklar shifoxonasidagi og'ir vaziyat haqida so'zlab, o'zi va oilasi hayotini xatarga qo'ygancha Chirchiq shahrida joylashgan bu maskanda koronavirus bemorlari hayotini saqlab qolish uchun jon kuydirayotgan tibbiyot xodimlari qadri rahbarlar tomonidan toptalayotganini ta'kidlagan edi. BBC ixtiyoridagi ma'lumotlarga ko'ra, Guljahon Yo'ldoshova 8-sentyabr kuni kechki tomon Chirchiq shahrida joylashgan go'zallik salonlaridan birida ichki ishlar xodimlari tomonidan hibsga olingan. BBC bilan suhbatlashgan shifokorning singlisi Shahlo Yo'ldoshova ayni vaqtda opasiga nisbatan ilgari surilayotgan rasmiy ayblovlar qanday ekanini aniq bilmasligi, biroq og'zaki so'zlashuvlar asosida unga nisbatan 250 million so'mga teng mablag'ni talon-toroj qilish aybi qo'yilayotganidan xabar topganini ma'lum qildi. Shahlo Yo'ldoshovaning so'zlariga ko'ra, Toshkent viloyati yuqumli kasalliklar shifoxonasiga rahbarlik qilayotgan opasi matbuotga viloyatdagi asl epidemiologik holat va mahalliy tibbiyot tizimi bilan bog'liq boshqa og'ir muammolar to'g'risida ochiq aytgani ortidan katta ehtimol bilan tibbiyot xodimlari uchun ajratilgan rag'batlantirish pullarini noto'g'ri taqsimlash yoki o'zlashtirishda asossiz ravishda aybdor ko'rilayotgan bo'lishi mumkin. Kunuz nashriga bergan intervyusida Guljahon Yo'ldoshova o'zi boshqarib kelayotgan kasalxona mamlakatda koronavirusga chalingan bemorlarni birinchilardan bo'lib qabul qilgani, iyul oyi o'rtasidan esa bu maskan og'ir ahvoldagi bemorlarga to'lib ketgani, o'lim holatlari ko'plab kuzatilgani, biroq shunga qaramay ushbu kasal xonada koronavirus bemorlari davolanayotgani yuqori rahbariyat tomonidan tan olinmay, xodimlarga prezident qarori orqali va'da qilingan ko'p millionli mukofot puli o'rniga oylik maoshga kunlik 6% ustama berish bilan cheklanilgani haqida so'zlagan edi. Shuningdek, Shahlo Yo'ldoshova opasining o'zi ham koronavirus yuqtirib olgani va 7-sentyabr kuni davolanishdan chiqqani va chiqishi bilan hibsga olinganini aytmoqda. U Guljahon Yo'ldoshovaning hali to'liq tuzalib ketmagani va hibs chog'ida yetarli tibbiy yordam berilmasligi ehtimoli yuqoriligidan uning sog'ligidan qattiq tashvishda ekanini ham qo'shimcha qildi. Holat bilan yaqindan tanish manbalardan birining BBC'ga aytishicha, Guljahon Yo'ldoshovaning bunday chiqishlari va o'z xodimlari taqdiri uchun kurashish yo'lida qo'ygan talablari ortidan shifokor va Toshkent viloyati sog'liqni saqlash boshqarmasi rahbariyati o'rtasida nizo kelib chiqqan. Ushbu manba Guljahon Yo'ldoshova bunday nizolar qurboniga aylanayotgan bo'lishi mumkinligini tilga oldi. BBC ushbu iddaolarga aniqlik kiritish maqsadida Toshkent viloyati sog'liqni saqlash boshqarmasi rahbari To'raqul Arzikulov bilan bog'landi. Janob Arzikulov ayni vaqtda majlisda ekanini aytib, keyinroq qo'ng'iroq qilishimizni so'radi. Biroq u bilan bog'lanishning qayta imkoni bo'lmadi. Toshkent viloyati sog'liqni saqlash boshqarmasining 23 iyul kuni e'lon qilingan bayonotida esa Yo'ldoshova va rahbariyat o'rtasida haqiqatan nizo mavjudligi ko'zga tashlanadi. Bayonotda Yo'ldoshova tomonidan yuqumli kasalliklar shifoxonasini kerakli tibbiy jihozlar bilan ta'minlash bo'yicha asossiz talablar qo'yilayotgani va ushbu maskanda xodimlarga 8,5 million so'mdan ziyod ish haqi ortiqcha to'langani aniqlangani hamda kasalxona faoliyati ustidan tekshiruv boshlangani haqida so'z boradi. BBC Yo'ldoshovaga nisbatan aynan qanday ayblovlar ilgari surilayotganini bilish uchun Toshkent viloyati ichki ishlar bosh boshqarmasi bilan bog'landi. Boshqarma axborot xizmati xodimi vaziyat borasida yetarli ma'lumot to'plab xabar berishini ma'lum qildi. BBC shuningdek shifokorga nisbatan ilgari surilayotgan ehtimoliy talon-toroj ayblovini o'rganish maqsadida Toshkent viloyat yuqumli kasalliklar shifoxonasi xodimlaridan biri bilan ham suhbatlashdi. Xodim Guljahon Yo'ldoshova matbuotga olib chiqqan muammolar haqiqat ekani, bosh shifokorning o'zi ham ular bilan birgalikda og'ir sharoitlarda ishlab bemorlarning hayoti uchun kurashgani, biroq ularning mehnati yetarlicha rag'batlantirilmagani hamda Yo'ldoshova tomonidan hech qanday talon-torojga
qo'l urilmaganini ma'lum qildi. Shu tariqa butun boshli bir viloyatning bosh infeksionist mutaxassisi haqiqatdan biror jinoyatga qo'l urganmi yoki muammolar haqida ochiq so'zlagani ortidan tuhmatga uchradimi degan savol hozircha ochiq qolmoqda. BBC esa bu holat bo'yicha barcha tomonlarning izohlari uchun ochiq ekanini ma'lum qiladi.